Assalomu alaykum, Online Assistant YouTube kanali kuzatuvchilari. Biz yana videoroklarimizda davom etamiz. Mana o'tgan dars STR top mavzusini ko'rib chiqqan ekanmiz. Bugun sizlar bilan bir nechta string kutubxonasini funksiyani ko'rib chiqamiz. Qani, vaqt yetkazmasdan ketdik. Birinchi o'rinda har doimgidek biz dasturni yozib olamiz. Hop, dastur ochib olamiz. Dastur boshlandi. Bizaga berilgan ikkita chassis deb berilgan deylik. Masalan, online bilan charbd bizada assistant degan masalan so'z bergan bo'lsin. Xo'sh, men printf qilaman. Bizada strcmp, ya'ni str compare funksiyasi doim raqam qaytaradi, ya'ni integer qaytaradi. strcmp deymiz. Abi har doim bizda raqam qaytaradi. Hozir kodni ko'rdik. Keyin hozir qana ishlashini tushuntiraman. Run qilamiz bu yerda. Bir qaytardi. Xo'p, strcmp mavzusiga to'xtalamiz, ya'ni str compare. Str compare bizga nima qiladi? Bizda berilgan ikkita satrni bir-biri bilan solishtirib beradi. Ya'ni ikkita string tipidagi ma'lumotni bir-biri bilan solishtiradi. Bizda strcmp faqatgina 3 xil qiymat qaytaradi. Ekran ko'rsatib olamiz, ammo olib tashlaymiz. strcmp 3 xil qiymat qaytaradi. Ulardan bittasi -1, -1, bittasi 0 va bittasi 1. Xo'sh, -1 bizda qachon qaytaradi? Qachonki bizda kiritilgan mana birinchi o'zgaruvchi, ya'ni mana shu o'zgaruvchi katta bo'lsa, ya'ni ikkinchi o'zgaruvchidan birinchi katta bo'lsa, -1 qaytaradi. Qachonki ikkala so'zlarimiz teng bo'lib qoladigan bo'lsa, u 0 qaytaradi. Qachonki bizda ikkinchi so'z katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni mana b o'zgaruvchi katta bo'ladigan bo'lsa, bizda 1 sonni qaytaradi. Bittasini sanab ko'ramiz, masalan, harflar soni teng, lekin bizga baribir 1 qaytarish ma'nosi tushish kerak. Bizda ASCII kod bo'yicha ishlaydi, agar ASCII kod bo'yicha ishlaydi, baribir 1 qaytaradi. Chunki sababini aytib o'taman. Mana men bu ikkita bergan satrda ASCII kod, ya'ni ASCII jadval bo'yicha har qanaqangi berganini bilasizlar, ASCII jadvalda o'zining o'rni bor, ana. Hozir sizlarga ochib ko'rsataman. ASCII table desak, bizda kartinkadan chiqadi. Mana har qaysi bir belgini o'zining tartib raqami bor. Tartib raqami. Bizda mana A harfi mana bu yerda berilgan. Ya'ni boy bizda assistant degan so'zdagi A harfi mana 97-chi o'rinda turibdi. Online so'zidagi O harfi esa mana hozir O harfini topamiz. Mana 117-chi o'rinda. Ya'ni birinchi bo'lib A harfi keladi bizga. Shunarchi bo'yicha ish qilib tahlildi. Ikkita so'zni, ikkita satrni bir-biri bilan solishtiradi. Hozir biz uchala holat uchun emas. Nima qila qolaylik? Bizda char degan A o'zgaruvchi bo'lsin. Sanamga 20 ta berib qo'yamiz va B o'zgaruvchi berasiz, unga 20 ta berib qo'yamiz. Shu yozamiz, keyin printf ikkita so'zni kiriting degan ekranda yozuv chiqsin. Xo'sh, keyin biz scanf qilamiz. Foiz S oladi va yana bitta probelda foiz S. Qaraylik, bittasiga e'tibor beringlar. Mana orasida ikkita probel tashladik, to'g'rimi? Bitta probel tashladik, to'g'rimi? Bunda scanf qotganda, masalan, o'zi scanfda bitta funksiyasi bor. U bitta probelgacha oladi, masalan, uzun satr beradigan bo'lsangiz ham, bitta satrgacha oladi, bitta probelgacha oladi. Buni biz undan oldingi darsda strtokda ham ko'rib o'tdik. Ya'ni har scanf qilganida strtok bo'lib chiqqanida shu probel qilib bo'lib oldi. Agar mana shu masalan qo'shib ketadigan bo'lsam, men so'z yomon yozishim kerak, aslida xato ham beradi deb, masalan bu. Masalan, orada joy tashlab ketadigan bo'lsam, ikkita orada probel, masalan, birinchi s oladi probelgacha, keyin undan davomiga ikkinchi s oladi, ya'ni string oladi. Agar masalan men mana qilib ketadigan bo'lsam va bitta o'zgaruvchini qabul qilmoqchi bo'lsam, bunda dastur xatolik beradi, xatolik bermaydi. Masalan, siz for bilan loop bilan masalan 5 ta o'zgaruvchini qabul qilib olish qiladigan bo'lsangiz, 5 ta o'zgaruvchi olgan bo'lsa ham, u 6-inchini kutib turaveradi. 6-inchi o'zgaruvchini olish kutib turadi, ya'ni dasturda xatolik ketib qoladi. Shuni eslatib chiqamaylik, buni joy kelganda ko'rib o'tamiz. Ikkita satrni qabul qilib oladi va menga yozaman if
STRCM B A va B teng teng bo'lsa 0 ga printf bo'lsin. 2 ta so'z teng, ya'ni ASCII kodi bo'yicha yozsin. Endi 3-chi holat. Else if qaramiz. Bu teng 1 ga bo'lsa, 1 ga bo'lsa, 1-chi, 2-chi, 2-chi so'z katta bo'ladi. Keyingisi else if bo'lsin. Bu minus 1 ga teng bo'lsa, 1-chi so'z katta. So'z katta, bitta ikkinchi so'z qo'yamiz. Ana shu joyda return main qilib qo'yaylik, xatolar tekshirish uchun. Bo'ldi, dasturni run qilamiz. Nima qilib ketdi? Ah, uzr, kechirasizlar. Hatta nağın kalp kesi tuzanlık da vergülümüz. Bana lan kovaldık. Kite söz kırtarken biz o sana. Bak o söz kırtı. Uy. Ne dastur toktamadı? Ben çünmadım. Okay. Ne olacak ki tuval? Ne olacak ki şu mana merve turu noktalarımız kayıt kayıt arkadaşlar yere miyiz? Mesela samandar ve samandar. Kite sos, ikinci sos kette. Tushunarsiz holat. Ah, mashina 2 marta bo'ldi, tushunarli. Biz ahmoqlik qilmizak-ku. Qaysi o'zlashtirishni aytmaganmiz. Bilan bir o'zlashtirsin. Ana ikkita so'z teng dedi. Endi masalan man samandar deb qo'yaman. Masalan samandar deb. Mana birinchi so'z katta deyapti. Nega bunaqa deyapti? Nega bu bizaga nima qaytardi hozir dastur? Iftida 0 bo'lsa teng desin. Agar 1 bo'lsa, agar 1 bo'lib qoladigan bo'lsa. Agar 1 bo'lib qoladigan bo'lsa, birinchi so'z katta chiqadi. Birinchi so'zni katta, ya'ni birinchi o'zgaruvchini bizga katta bergan bo'ladi. Agar minus 1 bo'lib qoladigan bo'lsa, ikkinchi so'zni katta deb bergan bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Adashib ketdimman. Ikkinchi so'z katta degan beradi. Masalan, mana A bilan A'ni bersam, ikkita so'z teng deyapti. Keyin masalan, A bilan B'ni bersam, ikkinchi so'z katta, ya'ni bu undan keyin keladi. Ya'ni A'dan keyin, ya'ni ASCII jadvali bo'yicha uni tartib raqami katta. Mashmadimi? Yo'q, bo'lmas. Mana kichkina 61, kichkina B 62. Agar yana men boshqa holatga kiramiz, uni B bilan A qilsam, birinchi so'z katta deb menga natija chiqarib beradi. Xo'sh, menimcha str compare mavzusi tushunarli bo'ldi. Necha minut yozilibdi video? 9 minut ketibdi. Videonun minutu kodlarış getirip kaldı. Şimdi üçün uzun molding contentim kaydası kamerada yine halette. Her videodan uzun bitti funksiyonu çöntür veremem diyendim. Her kanakangi fikriyle, soruyla bu ise komentariyle yazıp kaldırışı mümkün.
Bacanlıdır. Her dönemim cevap veriş ki tayyarman. Bilemem barçı, nümen barçı. Şile de ahmet. Elbette kola kodlaşçın. Like ve patpiske. İzakla bilen kola kodlaşı ile mümkün. Hayır, salamat olası da olan eşsin. De kudatışı devam etiyle.